Aynı dakikalarda Axborot ve Ommaviy Kommunikatsiyalar Agentligida Sağlıqni saqlash vazirligi tomonidan tashkil etilgan briefing boshlanish arafasida. Hozir ushbu briefingni jonli efir orqali namoyish qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasida koronavirus kasalligi bo'yicha vaziyat jiddiyligicha saqlanib turibdi. Albatta aholidan koronavirus kasalligi bo'yicha savollar kelib tushyapti. Lekin ba'zi bir savollar shu darajada ko'p qaytarilganligi bois ushbu savollarga javob berish orqali sizlarni qiziqtirgan masalaga oydinlik kiritish. Qolaversa siz orqali boshqa aynan shu kabi savollarga qiziqqan odamlarga ham javob berish bu bizning asosiy maqsadimiz. Marhamat, ruxsatingiz bilan biz savollarga javob berishga o'tsak. Birinchi savol. Aholi orasida 2020 yil 15-oktyabrdan karantin tadbirlari qaytadan kuchaytirilar ekan, cheklov tadbirlari keskinlashar ekan degan savollar aylanib yuribdi. Bunga munosabat bildirsangiz. Bu kabi axborotlar nechog'li to'g'ri. Keling, ushbu savolga javob berishdan avval biz masalani ikkiga bo'lib ko'raylik. Birinchidan, karantin tadbirlarini aynan mana shu kuni keskinlashtirishga asos bo'ladigan bironta sababni o'zi yo'q. Qolaversa, koronavirus kasalligi bilan shug'ullanish barobarida O'zbekistonda tizim yaratildi. Sog'liqni saqlash tizimi yetarli miqdorda dori-darmonlar, test sistemalar, asbob-anjomlar, shifo o'rinlari, qo'yinki himoya vositalari, dezinfeksion vositalar, barcha vositalar bilan yetarli miqdorda ta'minlandi. O'zbekistondagi tibbiyot xodimlar bevosita xalqaro tajribalarni o'rgangan holda aytaylik saviyalarni yuqori darajaga yetkazdi. Xorijdan kelgan mutaxassislar bilan hamkorlik o'rnatildi. Markazdagi ilmiy amaliy markazlar bilan ilmiy amaliy tibbiyot muassasalari bilan hududiy muassasalar bog'landi. Mutaxassislarni aytaylik telemuloqot orqali maslahatlashuvi yo'lga qo'yildi. O'zbekiston tibbiyoti xalqaro andozalarga mos keladigan darajada koronavirus kasalligiga chalinganlarga yordam ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Endi masalani ikkinchi bir jihatiga qaraydigan bo'lsak, fuqarolarni karantin va cheklov tadbirlariga munosabati bu yerda asosiy o'rin egallaydi. Bilasizmi, O'zbekiston Respublikasida karantin va cheklov tadbirlari bekor qilingani yo'q. Faqat u yumshatildi, xolos. Aksariyat tashkilot va muassasalarni faoliyatiga ruxsat berildi. Jamoat transportini qatnovlari yo'lga qo'yildi. Demak, biz har qanday holatda ham profilaktik tadbirlar, xususan o'sha doka niqob taqib yurish, ijtimoiy masofani saqlash, ortiqcha zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmaslik, aholi gavjum joylarga borishdan o'zini tiyish va u yoki bu muassasalarga kirganda yoki masa uyga qaytib kelganda antiseptik vositalar bilan dezinfeksion vositalar bilan qo'llariga ishlov berish va oddiy gigiyena qoidalariga rioya qilish bo'yicha tadbirlarni davom ettirishimiz kerak. Mana shu tadbirlar nechog'lik samara berganligiga o'zimiz ishonch hosil qilganmiz. Endi masalani yana bir jihati, ming afsuski hozir ko'chalarda karantin va cheklov tadbirlariga, aynan biz yuqorida ta'kidlab o'tgan tadbirlarga bee'tibor bo'lgan. Unga aytaylik bepisand qaragan va o'sha niqoblarni taqmasdan yurish
bazı holatlarda niqoblarni noto'g'ri taqib yurish holatlari uchrab turibdi. Ming afsuski, ushbu kasallik hali biz uchun notanish kasallik. Uni qanday jihatlari, qanday aytaylik asoratlari bor ekanligini hali insoniyat to'liq anglab yetgani yo'q. Shuning uchun biz nafaqat kasallikka o'zimiz chalinib qolishimiz, balki oila a'zolarimizni kasallikka chalintirishimiz, shu orqali uyimizdagi yoshi ulug' yondosh kasalligi bo'lgan odamlarni kasallikka chalintirib qo'yish ehtimoli borligini zinhor yoddan chiqarishimiz kerak emas. Biz mana shu odamlar yig'ilgan joylar, ayniqsa istirohat bog'lari, dam olish maskanlari, mahalla va ko'chalar, savdo va transport vositalarida shaxsiy himoya vositalaridan foydalanish qoidalariga rioya etishimiz kerak. Bu kabi qoidalarni buzilishiga yo'l qo'ygan yo unga rioya etmayotgan odamlarga nisbatan murosasizlikni namoyish qilishimiz kerak bo'ladi. Biz bu kabi holatlarni oldini olish bo'yicha jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yishimiz kerak. Bir-birimizga tanbeh berish, aytaylik, doka niqobni to'g'ri taqib yurishni tushuntirish kabilarni biz doim aytishimiz kerak. Agar biz har bitta shu sanitariya qonunlarini buzgan shaxslarga nisbatan chorani faqat nazorat organlari ko'radi deydigan bo'lsak, bu katta xato bo'ladi. Demak, biz bir-birimizga bu kabi holatlarda ozgina tanbeh berish, qilayotgan xatosini, xavfini tushuntirish kabilar bilan shug'ullanishimiz kerak. Ya masalani yana bir jihati, ushbu kasallikka chalinish yondosh kasalligi bo'lgan odamlar uchun ancha xavfli, ba'zi holatlarda fojiali yakun topishi mumkinligini har birimiz anglab yetishimiz kerak bo'ladi va bu kabi holatlarni eslatib turishimiz bu man nazarimda o'rinli holat. Hadeb bu karantin palonchi chislo kuni yoki masalan mana bu kuni karantin bo'larkan degan fikrni aylantirgandan ko'ra, nazarimda biz o'zimiz karantin va cheklov tadbirlariga, profilaktik tadbirlarga, tibbiyot xodimlari tavsiyalariga nechog'lik rioya etayotganligimizga jiddiy e'tiborda bo'lishimiz kerak. Har qanaqa holatda ham qandaydir qaror qabul qilish uchun epidemik vaziyatga qaraladi. Epidemik vaziyat jilovi qo'lda ekan, demak, karantin va cheklov tadbirlarini keskin kuchaytirish va qattiqlashtirishga asos qolmaydi. Keyingi savol: sanitizer dispenserlar nima? U qanday maqsadlarda qo'llaniladi? Endi siz bilan biz sanitizer dispenserlar haqida ma'lumotga egamiz. Nimagadir keyingi paytlar ba'zi bir axborot vositalarida bunga boshqacharoq nom bilan qaralyapti, sanitizer dispenser degandek. Aslini olganda sanitizer dispenserlar bular qo'llarni zararsizlantirish uchun mo'ljallangan moslama. Uni ichida dezinfeksion vositalar, gellar, aytaylik, spirtli eritmalar, efir moylari bo'lishi mumkin. Faqat u alohida moslama bo'lib, qo'lingizni o'sha moslamani maxsus joyiga qo'ygan paytingizda u yerdagi sensorlar, aytaylik, qo'lingizni qo'yganligi haqida, qo'yganligingiz haqida axborot beradi va qo'lingizga katta bosim ostida dezinfeksion vositalar sepiladi. Bu juda katta bir olamshumul yangilik emas. Faqat biz ishlatib kelayotgan o'sha sanitizerlarni avtomatlashgan sensorli moslamasi. Shu bilan birgalikda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti keyingi paytlarda o'sha sanitizer dispenserlarni aytaylik amaliyotga kiritish to'g'risida tavsiyalarini e'lon qildi. Demak, bu kabi moslamalar u yoki bu inshootlarni kirish joylarida o'rnatiladigan bo'lsa, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra, bir paytni o'zida
O'sha joylarda doka niqoblarini ham tarqatish va masofadan haroratni o'lchash tizimi ham bo'lishi kerak. Ba'zi bir shu sanitizer dispenserlarini aytaylik tarkibiga bu kabi moslamalar o'rnatilgan ham bo'lishi mumkin. Bunaqangi mukammallashgan sanitizer dispenserlar ham aytaylik dunyo amaliyotida mavjud. Keyingi savol dezinfeksion tunnellar samarasizmi? Nega sarflangan, unga sarflangan mablag'lar endi nima bo'ladi? Endi hurmatli yurtdoshlar, biz koronavirus kasalligini dastlab kirib kelgan davrini bir xotiramizga bir joylashtirib qo'yganmiz, albatta uni eslab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Dastlab kasallik kirib kelgan paytda qo'limizda hech qanaqa imkoniyat yo'q edi. Har bitta davlat o'zi bilganicha kasallikni keng tarqalib ketishini oldini olishga qaratilgan tadbirlarni davom ettirdi. O'zbekiston Respublikasi ham masalan deylik Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya Federatsiyasi, Fransiya va qo'shni davlatlarimiz singari ancha muddat davomida dezinfeksion tunnellardan foydalandi. Dezinfeksiya vositalari viruslar, bakteriyalar, zamburug'lar va oddiy o'sha jonivorlarni o'ldirishi nuqtai nazardan, ularni nobud qilishi nuqtai nazardan samarasiga hech qanaqa shubha bo'lishi mumkin emas. Lekin Respublika komissiyasini 46 sonli bayoniga muvofiq yaqinda dezinfeksion tunnellar o'rniga sanitizer dispenserlardan foydalanish maqsadga muvofiq deb topildi. Aniqrog'i aynan Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra dezinfeksion tunnellardan foydalanish to'xtatildi. Bundan ko'rinib turibdiki, albatta butun dunyoda aytaylik profilaktik tadbirlar ham takomillashib boryapti. Siz bilan bizni xabarimiz bor, hatto o'sha koronavirus kasalligiga chalingan bemorlarni davolash bayonnomalari, ya'ni davolash protokollari ham bir necha marotaba o'zgardi. Aynan O'zbekistonning o'zida 6 marotaba davolash bayonnomalari o'zgardi. Bu ham takomillashib bordi. Shunday ekan, hozir aytaylik o'sha dezinfeksion tunnellarni foydalanish, dezinfeksion tunnellardan foydalanish kutilgan samarani bermaydi degan izohga Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti shunday javob beryapti. Demak, shaxs dezinfeksion tunneldan o'tishi uchun 5 dan 30 sekundgacha vaqt sarflar ekan. Mana shu vaqt o'sha organizmni ochiq joylarida bo'lgan kasallik qo'zg'atuvchilarini to'liq zararsizlantirish uchun yetarli bo'lmaydi. Demak, yetarli miqdorda ekspozitsiya kerakligi nuqtai nazardan shu tavsiyani bergan. Lekin shu bilan birgalikda hozirgi paytda dunyoni deylik, mana Italiya, Singapur, Malayziya kabi davlatlarda hanuzgacha dezinfeksion tunnellardan foydalanib kelinyapti. Shunday ekan, biz asosan e'tirof etishimiz kerak bo'lgan narsa shu davr mobaynida, keyingi mana 10 oy mobaynida o'sha koronavirus kasalligi bilan dunyo hamjamiyati kurasha borib, kasallikni tashxisoti, davolash va profilaktikasida yangi o'zini oqlagan usullarni amaliyotda qo'llash uchun davlatlarga tavsiya sifatida tushirilyapti. Demak, biz hali bu kabi izlanishlar davom etishiga umidvormiz. O'ylaymizki, vaqt o'tishi bilan bundan ham takomillashgan va ishlatish uchun qulay bo'lgan usullar bizni amaliyotimizga kirib keladi. Keyingi savol, kuz-qish mavsumida kasallik avj olib ketishi ehtimoli qanday? Haqiqatan viruslar uchun nam va past haroratli ob-havo sharoiti bu qulay sharoitlar hisoblanadi. Bu barcha viruslar uchun aytaylik viruslarga xos bo'lgan bir aytaylik imkoniyat. Ya'ni ular aynan shu sharoitda ko'payishi va tarqalishi aytaylik ehtimoli yuqori bo'ladi.
Endi biz bilamiz aksariyat respirator yuqumli kasallıklar O'zbekiston hududida uchraydigan bu kabi kasallıklar deylik grip kasalligi, paragrip kasalligi, o'tkir respirator virusli infeksiyalar, renovirus, reyavirus kabilar bular asosan kuz qish mavsumida avj olgan. Endi hozircha biz bilmaymiz. O'sha aytaylik bizlarning hududlarimizga xos bo'lgan o'tkir respirator kasalliklarni viruslari koronavirus qo'zg'atuvchisi bo'lgan virus bilan qanday chiqishar ekan. Ya'ni qanday ular bir muhitda aytaylik o'zlarini tutishar ekan. Shu nuqtai nazardan bu hali insoniyat uchun bir muncha aytaylik noaniq holat. Agar bu viruslar bir-biriga antagonist bo'lsa, qarama-qarshi bo'lsa, bular birini ikkinchisi aytaylik avj olishiga xalaqit beradigan xislatini namoyon qiladi. Agar bu viruslar bir-birini to'ldiruvchi sinergist bo'ladigan bo'lsa, u holda bitta virus ikkinchi virusni yuqori miqdorda rivojlanishiga imkoniyat yaratib beradi. Nima bo'lgan taqdirda ham biz bilamiz. Grip, paragrip viruslari bu insonlarga xos bo'lgan viruslar. Koronavirus esa dastlab hayvonlarda qayd etilgan viruslar. Bu viruslarni biz aytaylik bir paytni o'zida, bir muhitda, bir makon va manzilda qanday tutishi hali aytaylik amaliyotda ko'rsatiladi, lekin biz bilamizki aynan mana shu kuz-qish mavsumida har qanaqa turdagi virusli kasalliklar, shu jumladan koronavirus kasalligi ham bir muncha avj olishi mumkin. Keyingi savol, maktablar ochilyapti. Bu to'g'ri qarormi? Ular faoliyatini boshlanishi koronavirus kasalligi bo'yicha epidemik vaziyatga nechog'lik ta'sir ko'rsatadi? Man nazarimda maktablarning ochilishi bu to'g'ri qaror. Nagaki biz bir umr farzandlarimizni, navaralarimizni uyda saqlab tura olmaymiz. Demak, ular aynan mana shu kasallik qo'zg'atuvchisi bor bo'lgan muhitda yashashga, o'qishga va aytaylik bir u yoki bu ish bilan shug'ullanishga o'rganishlari kerak bo'ladi. Buni ustiga bolalarda koronavirus kasalligi yengil kechadi. Ularda yondosh kasalliklari bo'lmaganligi uchun kasallikdan bir jiddiy asoratlar ham bo'lmasligi mumkin. Shu bilan birgalikda ta'kidlash joizki, hozir respublikamizda 9900 dan ko'proq maktablarni barchasi ko'rib chiqildi. U yerdagi kamchiliklar hammasi bartaraf etildi. Mazkur maktablarda ishlaydigan o'qituvchilarni koronavirus kasalligiga tekshirish ishlari yakuniga yetkazilyapti. Demak, maktablarni tayyorgarligi, o'shatda epidemiyaga qarshi profilaktik tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha tayyorgarligi yuqori darajaga keltirildi. Endi bu yog'iga o'sha maktabdagi tadbirlardan tashqari biz ota-onalardan talab qilinadigan yana bir necha jihatlar bor. U ham bo'lsa biz o'sha kasallikka chalingan farzandlarimizni, navaralarimizni maktabga yubormaslik. Ularni alohidalash va maktab ma'muriyatiga shu navaramiz, farzandimiz betob bo'lib qolganligi haqida xabarni berishni yoddan chiqarmasligimiz kerak. O'qituvchilar ham aynan mana shu talablarga rioya etish kerak bo'ladi. Agar ularda biron bir klinik belgilar paydo bo'ladigan bo'lsa, demak ular ham maktab ma'muriyatini bu haqda xabardor qilib, ortiqcha muloqotdan o'zlarini tiyishlari kerak bo'ladi. Albatta, bu davrda muloqot oshishi barobarida kasallik qayd etilishi bir muncha ko'tariladi. Biz buni bilib turibmiz. Lekin biz o'sha epidemiyaga qarshi tadbirlarni vaqtida o'tkazsak, kasallikka chalinganlarni tezroq aniqlasak va kasallik manbayini jilovlash imkoniyatiga ega bo'lsak, demak biz aytaylik vaziyatni barqaror ushlab turishimiz kerak bo'ladi. Yana bir savol, ko'chalarda odamlar ancha erkin yurishibdi. Qariyb 3dan 1 qismini doka niqoblari yo'q. Yoki ular uni noto'g'ri taqib olishgan. Bundan 2 oy oldingi sarosimali holatlar ro'y bermasligi uchun mutaxassis sifatida hozirgi holatdan kelib chiqib qanday fikr bildirasiz?
Albatta koronavirus kasalligi e'tiborsiz bo'lganlikni yoqtirmaydigan kasallik. Ancha injiq va biz uchun noma'lum kasallik. Kasallik qanday kechishini biz hammamiz bilmaymiz. Kimdadir bu yengil o'tgandir. Lekin kasallik bilan aytaylik, kasallik og'ir kechib shu kechirasiz o'sha bazor hayotda saqlanib qolgan, hayotini saqlab qolingan odamlar ham oramizda yo'q emas. Shunday ekan, biz bu kasallikka bee'tibor bo'lsak, pisand qilmasak va o'rnatilgan talablarga rioya etmasak, birinchidan o'zimizni xavf ostiga qo'yamiz. Uydagi yaqinlarimizni xavf ostiga qo'yamiz. Va qo'yingki, uyda yoshi ulug' yondosh kasalliklari bo'lgan shaxslarni xavf ostiga qo'yamiz. Ming afsuski, ushbu kasallikdan nafaqat aytaylik, forig' bo'lganlar, uzoq muddat davolanib tuzalib chiqqanlar, balki kasallik va uni asorati tufayli hayotdan ko'z yumganlar ham uchrab turibdi. Shunday ekan, biz bu kasallikka nisbatan hech qachon hushyorligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz bir-birimizga ozgina e'tiroz bildiraylik, bir-birimizga tanbih beraylik. Men zinhor boshqa bir fikrdan uzoqman. Birovni koyib yoki masa jerkib berish degan fikrdan uzoqman. Biz agar yaxshi so'z bilan shuni bolalarga, yoshlarga tushuntirishni odat qilsak, bir-birimizga shu aytaylik, doka niqob taqib yurish kerakligini eslatib turadigan bo'lsak, bundan hech kim ziyon ko'rmaydi. Ayniqsa o'sha kasalligi bor odamlar zinhor ko'chaga chiqmasligi va o'sha kasallikni klinik belgilari namoyon bo'lsa, hududiy poliklinikalarga murojaat qilib, mutaxassislarni chaqirgani maqsadga muvofiq bo'ladi. Bugungi bizga kelib tushgan savollar shular edi. O'ylaymanki, bizni javoblarimiz sizni qoniqtirdi. Siz orqali shu kabi savollarga qiziqqan boshqa odamlarni ham savollariga biz javob topdik degan umiddamiz. O'ylaymizki, hali bu kabi muloqotlarimiz ko'p bo'ladi va sizni qiziqtirgan savollarga javob berishga biz doim tayyormiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifingni jonli efirda tomosha qildingiz.